Assalomu alaykum, qadrli aziz suhbatdoshim. Zemin Sahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman, Psixomet klinikasini rahbariman va 40 dan oshiq kitoblar muallifi bo'lib, vahima, qo'rquv, xavotir degan kitobni ham yozdik. Mana shu kitob asosida hamda qo'rquvdan chiqish uchun 30 kun deb yozilgan kundalik asosida video darslar qilyapmiz. Bugun ipoxondrik buzilish. Mana shu Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti bergan klassifikatsiya, Mejnarodniy klassifikatsiya bolezni. Xalqaro klassifikatsiya, kasalliklarning xalqaro klassifikatsiyasi 10-chi prosmotr, 10-chi ko'rib chiqilishida 45-chi F45 kodirovkasi bilan keladigan kasalliklar ro'yxati. Bu somatoform buzilishlari va 45-2 bu ipoxondrik buzilish deyiladi. Ipoxondriya. Sen ipoxondrikmisan, ipoxondrik qiliqlarini qilyapsan, miyang ipoxondrik bo'lib qopti, ipoxondriyaga kirib qopsan, bu kino g'irt ipoxondriyali ipoxondrikku degan atamalarni xalqning orasida eshitganimiz bor. Nima degani ipoxondriya yoki ipoxondrik buzilish nima degani? İpoxondrik buzilish bu aytib o'tganimizdek 45 F45 2 kodirovkasi bilan o'tib, bunda inson o'zining tanasidan doimiy ravishda kasallik qidiradi. Doimiy ravishda o'zini tanasidan kasallik borligi haqida xavotirlanadi. Menda rak yo'qmi? Menda İçimde, içeklerimde kalta yoki içeklerim uzunligi, kasalligi yo'qmi? Meni içeklerim hammasi yara bo'lib ketmaganmi? Suyaklarim ichida bir narsalar o'sib chiqmayaptimi? Bola yaxshi rivojlanyaptimi? Meni tanam ichida gemoglobin yaxshimikin? Ya'ni o'sha patsient o'zini tanasidagi sog'lomligidan xavotirlanish buzilishi hisoblanadi. Endi psixiatrlar uchun bu ipoxondrik kasallar, ipoxondrik mijozlar bilan ishlash juda ham qiyin. Ammo undan ham qiyini endi nevropatologni, nevropatologni, endokrinologni, ginekologni yoki lor vrachni doimiy ravishda bu kasallar taqib qilishidir. Ya'ni shunaqa taqib qiladiki, meni shu shikoyatimni internetdan o'qidim, odamlardan so'radim. Ipoxondrik simptom juda ham qiynavoradi. Ginekologlarni ham qiynaydi, endokrinologlarni qiynaydi, nevropatologlarni, lor vrachlarni, kardiologlarni, gastroenterologlarni hammani joniga tepib ketgan mijoz bu ipoxondriklardir. Ipoxondriklar doimiy o'zidan kasallik qidiradi. Rak bo'lib qolmadimmi deb murojaat qilaveradi. Menga oxirgacha aytib bering, gaplashsam maylimi siz bilan. Kechasi bilan telefon qilaveradi. Hozir yuragim sanchyapti-da. Mana shunaqa holat bo'lyapti-da. Balkim bu mana shunaqadir, aytgisi kelmayotgandir, mendan bezor bo'lgandirsiz. Ertaga borib qabulingizga boraman, pul to'layman. Bugun ayting faqat, shunaqa kasal emasmanmi? Shunaqa bo'lib qolmayapmanmi? Og'irlashib ketmaymanmi? O'zi tuzalamanmi? Uydagilarni ham sizlar meni qaramaysizlar, o'zi menda kasallik borga o'xshayapti. Bo'lmasa unaqa bo'lmaydi-ku, ataylab qilmayapman-ku. Nimaga meni tushunishni xohlamaysizlar? Mana shu joyda, mana qarang, qarang, mana shu joyda kasallik bor. Qizarib ketmaganmi? Qarang, qizil, qizil narsa emasmi? O'zi qizil emasmi? Qarang, mani ko'zimga qizil ko'rinyaptimi? Yo'q, qizilmi? Shu mana shu qizil tochka yo'q edi, u bir narsadan dalolat emasmi? Bor-ku ana simptomlaring, o'shanqa simptom emasmi? Degan shikoyatlarni tinimsiz aytishadi. Endi ipoxondrik kasalliklarni klassifikatsiyasiga kelsak, 3 xil turi bor. Bu yopishqoq ipoxondriya, keyin sverxsenniy deb aytamiz, ya'ni o'sha inson uchun qadrli bo'lgan fikr
fikrlar, g'oyalar ipoxondriyasi hamda vasvasa ipoxondriyasi. Endi yopishib qolgan ipoxondriya bu yengil darajada bo'lishi mumkin yoki og'irroq da ko'rinishda bo'lishi mumkinki, bu insonlar qachondir kasal bo'lgan bo'lsa ham o'sha kasallikni o'zida yana bo'lib qolmaydimi deb kutishadi. Ba'zan o'sha studentlarda ham mana shu ipoxondriya deyiladi, ya'ni shifokor, student shifokor kasalligi deyiladi. Qanaqa kasallikni o'tsa, o'sha kasallik menda yo'qmi? Menda ham shunaqa simptomlar bor edi. Menda ham kekirish bo'lgan, yo'talish bo'lgan. Balki menda shu kasallik bordir degan fikr bilan qarashadi. Endi sferiksiyonli ipoxondriyani davolash ancha qiyin. Bu insonlarda o'zini o'zi davolash, o'zi internetdan o'sha kasalligiga bog'liq bo'lgan simptomlarni topib, unga bog'liq bo'lgan dorilarni, unga bog'liq bo'lgan qandaydir bir giyohlarni, ekstrasenslarni yoki o'sha hech kim bilmaydigan kasalni yo'qotib beruvchi tabiiy folbinlarni qidiradigan odamlar bo'ladi. Bular juda ham ko'p mashinliklarni qo'liga uchrashadi, ya'ni aldoqchilarni qo'liga uchrashadi. Lekin shunchalik ham o'sha aldoqchilarni aldashi bularga ishonarli bo'ladiki, masalan, aytaylik, qaysidir yog' bor. Hozir juda yog', qaysidir yog' modaga, trendga chiqdi. Mana shu yog'ni ichsang, manday bo'ladi. Kechirib qo'yibsiz. Mana shu bitta yog' butun jigarni butunlay davolab beramishmi? Ha, COVID-ni ne davolamadi bo'lmasa? Bitta yog' ichib yuraverarmishsiz. Ha, xo'p, bu qachonga asrdan qolgan ekan? O'shani qilsa hammasi yaxshi bo'larmish. Sizning immunitetingizni ko'tararmish, aurangizni yengilarmish, energiyangizni tozalarmish. Xo'p, bo'lmasa nimaga 60 yoshda 25 yosh ko'rinib qolmayapsiz o'sha yog'larni ichib. Ya'ni bular hammasi ipoxondriklarga mo'ljallangan o'sha biznes hisoblanadi. Ya'ni agar payg'ambarimiz tirik bo'lganlarida ham mana shu dunyoning eng ilg'or dorilari, eng ilg'or metodlariga, eng ilg'or o'sha tekshiruv metodlariga birinchi borgan bo'lardilar. Bu MRT mana shu ichingizni har bitta tomirchalarigacha ko'rish imkoniyati bor. Bu Allohdan bizga mana shu metodlar berilgan. Endi bitta yog'da ichaverasan, yashab qolar ekansiz. Bu albatta ipoxondriklar uchun yoki o'sha shu narsaga ishonishni xohlaganlar uchun qilingan biznes hisoblanadi. Siz tushuningki, bitta yog' bilan immunitet ahmoq emas, bir taniga zo'r bo'lib beraman deydi-ku. Immunitetni ko'tarishni juda ham ko'p usullari, juda ham ko'p yo'llari borki, immunologlar 6-7 yil emas, 12 yilgacha o'qishadiki, immunitet haqida bir aniq natija qilib berish uchun. Endi bu kasallikdan qanaqa asoratlar qolish mumkin? Aytaylik, ipoxondrik buzilish hammani, o'zini ham, doktorlarni ham qiynavorgandan keyin, o'zida kasal axtaravergandan keyin, dodlab chingirib, mana men shu kasalga o'xshab qolyapman, tez borib tekshirib kelmasam bo'lmaydi, qattan bo'lsa ham pul kerak, qattan bo'lsa ham men o'zimni harakat qilishim kerak, hech kim menga qaramaydi deb hammani bezor qilgandan keyin yana bir ish qilishadi bular. Ustidan yozishga usta bo'lishadi. Ya'ni menga qaramadi, kasalimni topa bermadi. Keyin doktorlar nima qiladi? Yo'q, kasallikka dori yozib berishadi. Chet ellarda esa ipoxondrik kasalliklarini psixiatrgacha, psixoterapevtgacha yetib kelish yo'llari juda osonroq. Ya'ni beta dori mumkin emasligini, shu dorini yozib berib qutuldim deyish kerak emasligini tushuntirib, siz hozir mana shu mutaxassisga uchrashingiz kerak deyishadi. Davolash
asoratlarini davolash bilan birga, ya'ni ipoxondriyadan nevroz, ipoxondrik nevroz, ipoxondriyadan depressiya va ipoxondriyadan o'sha boshqa nevroz turlari, obsessiv kompulsiv buzilishlar kabi buzilishlar ham paydo bo'lishi mumkin. Endi ipoxondriya o'zi o'sha xavotirlanuvchi oilada, xavotirlanuvchi bir muhitda shakllanadi, ya'ni tarbiya topgan bo'ladi. İpoxondriyaning turlari juda ham ko'p. Endi masalan, shu stressdan keyin ayniqsa kuchayib ketadiki, o'zini sog'ligidan xavotirga tushib, o'zini tanasidagi tanasiga juda ham ko'p quloq solib, tanasidan doimiy xavotirlanib turuvchi insonlarda har xil kasallik haqida o'ylash, yopishqoq fikrlar nevrozi, undan keyin qo'rqib ketish kabi narsalar bo'ladi. Endi vasvasa turida esa hech ham aytaylik bo'lishi mumkin bo'lmagan narsalarni o'ylab topishadi. Masalan, menga kimdir qarab turganligi uchun speed bo'lib qolishi mumkin. Qanaqasiga qarab tursa speed bo'lib qolar ekan. Lekin bu insonni bu vasvasa fikri shu darajadagi u inson bu fikridan qaytmaydi. Endi diagnostika qilishini yuqorida aytib berdik. Rentgen, EKG, MRT xulosalari hammasi sog'lom chiqqandan keyin, demak, bu ipoxondriya ekanligi, ipoxondrik nevroz, ipoxondrik buzilish ekanligini vrachlar bilgandan keyin psixiatr o'sha ipoxondrik buzilish bilan ishlashni boshlaydi. Va psixoterapiya usullarida hamda dori-darmonlar bilan ipoxondrik buzilishni, ipoxondrik расстройство личности ham deb aytamiz, shaxs buzilishlariga kiradi bu. Ya'ni bu bunday o'zidan xavotirlanuvchi, tanasini kasalligini bor deb o'ylovchi insonlarni endi shaxs buzilishlari darajasida o'zgarish bo'lganda psixoterapevt uning xarakterologik xususiyatlariga ham ishlab beradi. Agar sizning yaqiningizda bunday bemorlar bo'lsa, sizga bir nima deydi, hamdardmiz. Ya'ni to'g'ri hamdardlik kimdir o'lsa, hamdardman deyiladi. Lekin ipoxondrik bemor bor uyda shunchalik halovat yo'qki, shunchalik hamma qiyin ahvoldagi doimiy kasalim bor degan inson bilan yo'q, kasali yo'q deb yashash juda ham og'ir. Bizga murojaat qiling. Bu insonlar bilan ishlab sizning hayotingizni, o'sha ipoxondrik buzilishlari bor insonni ham hayotini yaxshiroq bo'lishiga ishlab bera olamiz. Doktor Zeminson.uz sahifamiz, Telegram sahifamiz, YouTube sahifamiz hamda Facebook ijtimoiy tarmog'idagi bizning sahifalarimiz orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Bizning manzilimiz Chilonzor dagi Chilonzor Targ'ovi Center'da Texnomart 3-ci qavatida psixomet klinikası, ambulatori davolash klinikası joylashgan. 90'lik 999-22-89, 90'lik 994-46-12 rakamiga murojaat qiling va bu kasalliklardan forig' bo'ling.